Assalomu alaykum, assalomu alaykum YouTube foydalanuvchilari. Mana xudo xolasa tomimizni ham bitkazib yubordik. Bir baho berasizlar. Qilgan mehnatimizga bitta lak bosib qo'ysanglar yetadi. Aziz do'stlar. Shunday xizmatlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Qalay chiqibdi? Xudo xolasa mana 22 metrga 16 metrlik tomimiz. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Hozir pastlar pastdan ham olib bir sizlarga ko'rsataman. Baho berib ko'rasizlar. Aka ukalar. Bitta lakda ayamanglar, iltimos sizlardan. Obuna bo'lib qo'yishlaringiz esdan chiqmasin, aziz do'stlar. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Har xil turdagi 16 metrgacha bez ustun yopib beramiz, aka ukalar.